Barchalaringizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Azamat Hajiyev, Afikal YouTube kanal. Yangisi eshitamiz. Uzoqlashib ketmang, yoqqan bo'lsa bitta like. Bag'ri dilim ezvorgan go'zal. Mendan kechib boy topgan go'zal. Qalbi dilim ezvorgan go'zal. Boshqasini topib olibdi. Qalbi dilim ezvorgan go'zal. Boshqasini topib olibdi. Boymikan yangi topganing yoki oymikan? Qurgani xon soy saroymikan? Mendan zo'r bo'lsa ham, mendan boy bo'lsa ham, mendayin senga mehribonmikan? Mendan ham boy bo'lsa ham, mendan ham zo'r bo'lsa ham, men kabi senga mehribonmikan? Yoqqan bo'lsa bitta like. Kimki agar shu trekimni qo'llab-quvvatlasa, Allohimdan shuni so'rab qolamanki, topgani duru zaru gavhar oltin bo'lsin. Kattakon rahmat.